Yana bitta diplomat fasonimiz tayyor bo'ldi. Razmerlari 240 ga 340 bo'lgan yostiqli varianti. Stollari bilan общий komplekt narxlarini hamma-yo'qini tanishtirib o'taman. Ichlari 100% sasna displeyda tayyor bo'lgan. Sidinalari ham keng ishlangan bo'ladi. Yostiqlari ham zich qilib solingan bo'ladi. Sidinasi 22 plotность machalka va ortopediskiy prujinadan qo'yganmiz. Hali ancha-munchaga bosilib o'tirib qolmaydi, xudo xolasa uzoq yillar xizmat qilib beradi. Honda razmeri 1.80 ga 85 bo'ladi. Shunaqa to'rttali ishlarga rosa tushadi. Bozor standarti bo'yicha shunaqa endefli, chiroyli Hondadan qo'yib berganmiz. Orqalari ham o'zini materialdan bo'lgan. Podgnonis mexanizmli. Burchagi 90 gradusli burchak, ya'ni uylarni burchagi to'la tushadi. Hali orqasida joy qolmaydi. Chiroyli qilib tushilgan bo'ladi. Noshkalari ham Gold turetskiy noshkalardan foydalanganmiz. Qalin, ancha-munchaga sinib, yomon bo'lib ketmaydi. Buni o'z standartida shunaqa stoli bilan, ikkita pufigi bilan 5.600.000 so'm chiqarib yetkazib beryapmiz O'zbekiston bo'yicha, lekin bu ikkita tumba qo'shib bering deganligi uchun 400.000 so'm qo'shildi va 5.900.000 so'mga shu ko'rib turgan fasonlarni qilib berdik. O'zbekiston bo'yicha dastavka bor, telefon qilsanglar chiroyli qilib materiallari yoqmasa boshqa materiallardan ham qilib beraveramiz. Razmerlarini ham katta yoki kichkina ham qilib beraveramiz. O'zbekiston bo'yicha dastavka bor, Andijon ichi bepul. Telefon qilsanglar gaplashamiz, kelishib chiroyli qilib tayyorlab beramiz.